Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarda kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Xo'p, opalarimiz so'rayotgandi, kapishonlik женский chaponlaringiz qolganmi deb. Mana yana yangi partiya keldi. Tugaganda yangi partiyalarimiz keldi. Mana shunaqa variantchalari, keyin yana to'qroq variantchalari ham bor. Mana shunaqa kapishonlik, ichi sintifonlik, oldi замок lik женский chaponcha. Женский larga yana mana bunaqa chaponchalar ham olib keldik. 4-5 ta shundan chiroyli. Mana bu великан razmeri. Buni mana bu rangchalardan bor. Mana shunaqa rangchalardan bor. Marhamat. Keyin o'zimiz mana shunaqa mana bu chaponlar ham keldi. Endi bugungi yangiliklar mana shularda. Kapishonlik chaponchalar variantchalarimiz ko'p. Yana mana shulardan ham tugab qolganda yana olib keldik. Oldi замок lik bu. Sifat tikilishi a'lo. Zo'r tikilgan. Marhamat.